Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de aytadi. Allah Qur'an'da 167 ayette yalganını yamanlayan. Türlü halatlarda bayanını kıyan. Şu kezebe özelliğe ait türlü ayetler kıyan. Şunlardan bir tersi de Allah ta'ala aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون يالغنن Allah'ın ayetlerine iman keltirmeganlar gene toqidilar deydi Allah Taala. Ana o'shalar xuddi shular yolg'onchilardir. Ana yolg'on to'qish Qur'on ta'biri bilan aslida iymonsizlarning ishi ekan. Chunki Allohga iymoni yo'q, e'tiqodi yo'q, ishonchi yo'q odam Allohdan qo'rqmaydi, qiyomatdan qo'rqmaydi, gunohdan qo'rqmaydi, savob nimaligini bilmaydi, xohlaganicha yolg'onni gapiraveradi. Mo'min bandasi Allohga iymoni bor bandasi, Alloh meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, har bir ishimni hisobini, kitobini qilib turibdi degan e'tiqodli odam bo'lsa, albatta yolg'on gapirmaydi. Yolg'ondan o'zini olib qochadi. Hazrat Abu Bakrdan kelgan rivoyatda aytiladiki, innal kizba mujanibun lil imani. Yolg'onchilik iymondan chetdagi narsadir. Juda og'ir musibat bu. Demak, yolg'onchilik bilan iymon bir-biriga birlasha olmas ekan. Chetda bo'lar ekan. Shuning uchun mu'min musulmon odam iymonim salomat bo'lsin, yaxshi bir holatda yuray desa, yolg'onchilik qilmasi kerak bo'lar ekan. Başka bir hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aytadılar ki "Men kezebe fecara ve men fecara dehalen nar." Kim yalgan yapırsa fıskı fucur kıgan buladı. Fıskı fucur kıgan dozakta düşerdi. Allah özü sahlasın. Çünkü yalgan, yalgan. Cemiyetteki yakşiliklerini huddu alav yamlegen de yamleb yok kuladigan narsadir. Yolg'on fakat yolg'onchining o'ziga gene zarar keltirmeydi. Yolg'onini eshitganga zarar keltiradi. Va u orqali mahalla ko'y, cemiyet, bütün el, yurt, insoniyatga zarar keltiradi. Bir og'iz yolg'onni kasofati hammaga uradi. Qayerda yolg'on tarqasa o'sha yerda baraka bo'lmaydi. Odamlarning o'rtasida ahillik, inoqlik qolmaydi. Hamma narsa, demak, yomon tarafga burilib ketadi. Alloh taoloning o'zi bundan saqlasin. Ana shu e'tibordan, demak, yolg'onni bizning dinimizda nihoyatda qattiq olinganligini biz yaxshi tushunishimiz kerak. Endi mana shu yolg'onni zararlari nihoyatda ko'p. Mana 167 oyatda kelgan deyapmiz, qancha-qancha hadislarda kelgan, har biridan shu yolg'onni bittadan zarari chiqaveradi. Mana yolg'on iymonga zid narsa. Biz aytib o'tgan narsalarning ichidan yolg'on munofiqlikni 3dan biri. Yolg'on do'zaxga olib boruvchi omillardan biri. Yolg'on insonni sharmanda qiladigan omillardan biri. Yolg'on rizqni kamaytiradigan narsalardan biri. Yolg'on Allohni g'azabiga uchratadigan narsalardan biri. Va hokazo zararlarni sanasak ko'payib ketaveradi. Xo'p, endi biz oddiy mo'min musulmonlar yolg'ondan qutulish uchun nima qilishimiz kerak? Albatta, hozir biz yolg'on gapirmaymiz deyolmaymiz. Yolg'on bor ichimizda yuribdi, o'zini ishini qilyapti. Haligi aytib o'tgan oqibatlarning hammasi o'zimizda bor. Shuning uchun dastlab biz iymonni mustahkamlashimiz kerak. E'tiqodni mustahkamlab, Alloh taolo meni ko'rib turibdi, bilib turibdi,
eşitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Yerkamda turgan farishtalar har bir og'iz so'zimni yozib turibdi. Qiyomat kuni javobini beraman degan e'tiqodni kuchaytirishimiz kerak. Keyin yolg'on gapirib qo'ysak, darrov istig'for aytib, o'zimiz o'ylaylik, nima sababdan yolg'on gapirdik. Ha, bir foydani ko'zlab yolg'on gapirgan bo'lsak, shuni teskarisini qilaylik. Bu foyda menga hech foyda bo'lmaydi, men o'ylagan narsa. Bu qaytib zarar bo'ladi, ha? Shuning uchun men ikkinchi bu gapni gapirmayman. Maqtanchoqlik ma'nosida ko'pchilikning ichida o'zimni ko'rsataman deb yolg'on gapirgan bo'lsak, uni teskarisini qilaylik. Mana shunga o'xshab o'zimizni qilayotgan ishimizni taroziga solib ko'rib, yolg'ondan qochishni yo'llarini o'ylashimiz kerak. Men o'zim birovga yolg'on gapirib, bu kishining ko'nglini xarob qilgan bo'lsam, o'ylayin. Bittasi yana kelib, meni ham ko'nglimni xuddi shuna qilib xarob qilishi mumkin. Demak, menga o'zimni qilganim qaytadi. Shuning uchun qo'y, men o'zimga yomonlik qilmay, shuning uchun bu kishiga ham yolg'on gapirmayin, tinch yuray degan ma'noni qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda inshaalloh bu albatta bir kun, ikki kun, bir oy, o'n kunda bo'lmaydi. Sekin-sekin bo'lsa ham biz mana shu botqoqdan chiqishimiz kerak. Hamma suhbatlarimizda aytyapmiz, biz mo'min musulmon, ummati Qur'on, ummati Muhammadni boshqalardan farqimiz shuki, eshitgan haqiqatni tushunganimizdan keyin amal qilishga o'tamiz. Mana hozir yolg'on to'g'risida bir muddat, bir qancha vaqt gaplashdik. Oyat eshitdik, hadislar eshitdik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni yolg'onlikdan, yolg'onchilikdan o'zi asrasin. Bu balo ofatdan qutulishimizni nasib qilsin va mana shu yolg'onchilikdan qutulib hayotlarimizga baraka, xayr kirishini Alloh taolo o'zi ta'minlagan bo'lsin.